Assalomu alaykum, TexnoGadgetUz Red Magic 8S Pro Plus, ya'ni hozirgi paytda Red Magic eng zo'ri, eng kuchlisi. Albatta, ko'pchilik kommentda yozdi, o'shancha video chiqazolmasam sal yolg'on bo'lib qoladi. To'g'risini aytsam, obunachimiz oldilar, bittamiz bir nechta, aynan mana shu obunachimiz olib bir kunga obzor qilishga berib turaman deganlar uchun obzor qolamiz. Red Magic 8S Pro Plus. Yani Pro va Pro Plus degan versiyasi bor hozirgi paytda. Pro bilan Pro Plusi nima farqi bor degan savol tug'iladi. Asosiy farqi protsessorda 8S Pro Plusda Snapdragon 8 Plus Gen 2, S Prosida esa 8S Prosida esa Snapdragon 8 Gen 2. Ya'ni bunda sal kuchliroq, sal kuchayganroq. Shu bilan birgalikda aynan quvvatlash moslamasi ham ushbu smartfonda kattaroq. 8S Pro Plusda 165 wattlik quvvatlash moslamasi, 8S Pro'da ise 80 wattlik quvvatlash moslamasi va shunga yarasha 8S Pro'da 5000 mAh soatli, 8S Pro'da ise 6000 mAh soatli akkumulyatorni jihozlangan. Shuni hisobiga bittasida kichkinroq akkumulyator tezkor quvvatlash, bittasida kattaroq akkumulyator sekinroq quvvatlash. 80 watt ham lekin sekin emas, aslida 35-40 daqiqada 100% gacha to'ldiradi. Bu esa 15 daqiqada 100% gacha to'ldirish imkonini beradi. 8S Pro Plus dizayn haqida gapiradigan bo'lsak, pastki qismida Type-C radiomi, multimedia dinamigi, mikrofoni, SIM karta latogi, chap tomonda ovoz boshqarish tugmasi va sovutish tizimi, antennalarning chizuvlarini ko'rib turibsizlar, tepasida dinamigi, mikrofoni va 3.5 mm mini jack, ya'ni gamerlar uchun bu juda ham muhim bo'lgan aksessuar hisoblanadi va mikrofoni bu ikkinchi mikrofoni hisob bo'yicha o'ng tomonda o'rtada uch urib yoqish tugmasi, uning yonida mikrofoni, sovutish tizimi aynan mana shu joydan RGB chiroqli sovutish tizimi bilan jihozlangan. Ikkita yonida esa sensorli bu triggerlar hisoblanadi, aynan qo'limizni, barmoqlarimizni bosh orqali o'ynasa bo'ladi va qizil tugmacha esa maxsus rejim, ya'ni game rejimiga kiradigan tugmacha. Demak, ramkalari alyumindan, orqa va oldi ko'rinish Gorilla Glass 5 shishasidan himoyalangan. Orqa qismida 3ta chiroqli qilib kamera joylashtirilgan va albatta har bir elementga o'zining yozuvlari bor. Misol uchun Ice Cooling System, aynan sovutish tizimi yozilgan. Ushbu smartfonning ramkalari, albatta, mana bu ramkalar 4x, oldi paneldagi ramkalari ham 4x, juda minimal, maksimal minimal qilib ishlangan, ya'ni 4ta tomoni pastki bir xil va oldi kamerasi ko'rinmaydigan 16 megapiksel oldi kamerasidan jihozlangan. Bu hozir bizning qo'limizdagi bu Xitoy versiya. Xitoy versiyada faqat ingliz tilida ishlatsa bo'ladi. PUBG Mobile o'rnatishda muammo bo'lmadi, lekin Play Market va shunga o'xshagan ilovalarda o'rnatishda ozgina muammo bo'lishi mumkin. Agarda siz bu narsalar bilan tanish bo'lsangiz, sizga muammo tug'dirmaydi. Smartfonda tashqi o'lchamlari 164 uzunligi, 7604 eni va qalinligi 809 mm tashkil qiladi. 230 gram, lekin bu kattaligiga va bu qulayligi, ya'ni yonlari maksimal 4x bo'lganicha qo'lda yaxshi o'tiradi. Komplektda chiqadigan g'ilofi ham maksimal, demak, qulay qilib ishlangan. Shuni kiydirasiz, tepa va pasi qirilmasligi uchun ta'minlaydi. Yonlarda esa o'sha sRGB chiroqlar, sensorlarda mazza qilib o'ynash uchun va umuman ishlatganingizda qo'lingizda yaxshi turish uchun moslangan dizayn deb o'ylayman. Displey 608 dyum, AMOLED 1116 ga 2480 piksellar soni, 1 dyumga piksellar soni 400 ppi tashkil qiladi. 120 Hz displey yangilanish tezligi 60, 90 va 120 Hz 3 Hz ishlatsak bo'ladi. Nafaqat sozlash orqali, balki mana shu maxsus tork orqali ham tezkorlikni, displey yangilanish sifatini o'zgartirsak bo'ladi. Displey sensorini sezgirligi 520 Hz degani, ya'ni qo'l sal tegsa ham ishlab ketadi. Yorug'ligi 1300 nit, aynan gamerlar ko'proq ko'chada emas, yopiq joylarda, Wi-Fi yaxshi bo'lgan joylarda o'ynagan uchun 1300 nit mashinada yetib ortadi. Smartfon Snapdragon 8 Plus Gen 2 protsessor va Adreno 740 bilan birgalikda ishlaydi. Buni xotira turlari 16 GB, 24 GB ham bor, lekin biz olib kelib beradigan bo'lsak, 16256, 16512 va 16 1 TB versiyalarini olib kirsak bo'ladi. $970 16 1 TB versiyasi menimcha bu narxga juda ham yaxshi. Nimaga deysizmi? Albatta, videoni ko'rsanglar nimagaligini ham tushuntirib o'taman. Doimiy xotira turi UFS 4.0, operativ xotira turi LPDDR5X hozirgi paytda eng tezkor bo'lgan xotira turlaridan biri. AnTuTu'da 1 million 600 mingdan ziyod ball yig'adi. Demak, AnTuTu natijalari juda ham yaxshi. Albatta, buni PUBG'da ham tekshirib ko'rishimiz kerak. PUBG'dan oldin kelinglar kamerasi haqida aytib o'taman. Gamerski smartfonlarni
kamerası yaxshi bo'lmas edi. Lekin bu smartfon bundan mustasno. Bundan oldin nechta gamerski smartfonni ko'rganimda kamerasi musriydi. Asosiy kamerasi 50 megapiksel, kemurchilik kamerasi 8 megapiksel va 2 megapikselli makro kameraga 8K'da 30 FPS kechon, 4K'da 30-60 va Full HD'de 240 FPS kechon video olish imkoniyatiga. Hozir Full HD'de 60 FPS'da ham, 4K'da 60 FPS'da ham video olib ko'rdim. Natijalari yaxshi. Kunduz kuni holatdagi suratlar yaxshi, tungi holatdagi suratlar har doimgidek yomon. Oldi kamerasi display ostida bo'lganligi uchun, ya'ni ko'rinmaydigan kamera qilingani uchun 16 megapikselli Full HD'da video olish imkoniga ega. Shu bilan birgalikda suratlar ham kunduz kuni holatda ham jamunchalik zo'r emas. 5000 mAh soatli akkumulyatori 165 vatli quvvatlash moslamasi bilan 15 daqiqada 100% gacha to'ldirish imkonini beradi. Va ayniqsa set tez-tez o'chib turadigan joylarga mazza bo'ladi. Bitta 15 minutda qo'yib oladi. 15 minutda 100% to'ldirib, mazza qilib bir 2-3 soat bosib o'ynaydi, shu bilan keyin-sekin keyingi svetga yugungacha masa qilib davolanib yuradim. Smartfon tezkor ishlash uchun nafaqat protsessori, nafaqat tezkor quvvatlash moslamasi, balki Wi-Fi internet tarmog'i ham muhim. Ushbu smartfonda Wi-Fi 7 gacha qo'llab-quvvatlaydi. Bluetooth 5.3, USB 3.2 bir ikkita ma'lumotlarni ushbu smartfonga tashlaganimda, boshqa smartfonni tortib bunga tashlayotganimda, USB orqali tashlaganimda shuni olib tashladim, shuni ko'chdi o'zi ham. Bunaqangi tezlikni hali ko'rmagan edim. Va PUBG Mobile'da 90 FPS ochadimi degan savol tug'iladi. Keling, bitta ko'rib chiqamiz. O'sha balansda ham tortmayapti, faqatgina 90 faqatgina hozir aytamiz. Smooth, ya'ni silliq bo'lgan holatdagina ishlatsa bo'ldi. Kutilgan natija, gamerlar smartfoni PUBG'da 90 FPS ochmasa uyat bo'lardi. Bu smartfon ham bundan mustasno emas. Dizayni, ishlashi, akkumulyatorini ushlashi, quvvatlash moslamalari, tezligi va boshqa bir jihatlari albatta suv va chaynak himoyaga ega bo'lmagan smartfon. Mana shu teshiklarda aniq chang kiradi, shu sababli bitta tanishim ham Red Magic olib ishlatardi. Endi esimda yo'q, Red Magic 5mi, 6mi. Undan xuddi shunaqangi sovutish tizimi bo'lganda bu smartfonni yonimda olib yurmayman, har doim uyda yotadi. Uyda ishlataman, uyda kelib bemalol o'yin o'ynayotganda ishlataman deydi. Sababi ichi birpasda changi to'lib qolishi mumkin degan bir holatni aytib bergan edi. Xuddi shunaqa bu smartfon ham ko'chada ishlatishga emas, uyda ishlatishga ideal bo'lgan smartfon desak bo'ladi. Narxlari bilasizda, kimdan hatto so'rashni ham bilasizda, kanallarimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Albatta hammasini sizlar uchun harakat qilamiz. Smartfon yoqqan bo'lsa, kommentga yozib qo'yinglar, yoqmagan bo'lsa, yoqadigan smartfoningizni yozsanglar, balki qo'limizga tushib qolsa, obzor qilishimiz ham mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha, assalomu alaykum.